Hop, demek 31-ci misolga kelganmiz. Bu yerda aytilyaptiki, agar mana shu funksiya berilgan bo'lsa, mana buni topishimiz kerak ekan, hisoblashimiz kerak ekan. Hop, mana bu ko'rib turibsizki, ko'paytma hosilasiga tushadi, ya'ni mana bu formulaga dastlab. Hop, unga ko'ra hosilanadigan bo'lsak, f(x) funksiya ko'rib turibsizki, birinchi x dan hosil olib, buni ko'paytiramiz. Demak, x ning hosilasi 1 ga teng, demak 1 ni sin 2x ga ko'paytirsak, baribir sin 2x paydo bo'ladi. Ve plus endi bundan hosil olib bunu ko'paytiramiz, doğru mu? Sin 2x ning hosilasi oddiy holatda sin ning hosilasi cosinus x ga teng. Demak yozib olamiz cosinus 2x deb. Hop, endi bu murakkab funksiyaga tushganligi uchun nima qilamiz? Ikkinchisidan ham hosil olib qo'yamiz. Ya'ni 2x dan hosil olib mana ko'paytirib qo'yar ekamiz. Ko'paytiramiz sin 2x ning hosilasini. 2x ning hosilasi 2 ga teng. Mana endi unga yana ko'paytiramiz nimani? Mana bu formula bo'yicha ikkinchisini, ya'ni x ni. Mana shunga teng ekan. Endi mana shu holatda biz, mana shu holatda mana shuning o'rniga pi taqsim pi ni qo'yib turib, mana pi ni qo'yishimiz kerak, hisoblab mana buning o'rniga qo'yamiz. Demak, buni o'rniga pi qo'yadigan bo'lsak, sinus 2pi da nimaga 0 ga teng yozib o'tirmaymiz shuning uchun. Cosinus 2pi da nimaga teng? 1 ga teng. Demak, 1 ni mana buni o'rniga ham pi qo'yapmiz. Bularni ko'paytirsam baribir 2pi bo'ladi. 2pi bo'lar ekan mana bu. Demak, buning o'rniga 2pi yozamiz. 2pi va plus oddiy holatda pi qo'yib hisoblashimiz kerak. Oddiy holatda pi qo'ysak, mana buning o'rniga sinus baribir nima qiladi mana bu bo'lganda? Sinus 2pi da 0 bo'lganligi uchun bu yoq nolib ketadi, mana buning o'rnida 0 bo'lib qolar ekan. 0 plus 2 ekan. Demak, natijada javob 2 plus 2pi degan javob bo'lar ekan. Xo'p, bunday deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, demak 32-da mana shu funksiyaning deyapti x teng pi taqsim 6 nuqtadagi hosilasining qiymatini hisoblang. Xo'p, demak mana shundan hosil olar ekanmiz, o'rniga pi taqsim 6 qo'yar ekanmiz. Demak bundan hosil oladigan bo'lsak y hosila tenglik. Xo'p, mana ko'rib turibsizlarki. Xo'p, demak telefon kelib qoldi. Demak ko'paytma hosilasiga tushadi dedim. Mana xo'p, ko'paytma hosilasiga tushadi. Ko'rib turibsizlarki, dastlab bu tomondan hosil oladi, buni ko'paytiriladi. Demak, x kvadratning hosilasi 2x ga teng. 2x va ko'paytiramiz unga cosinus 3x ni. Demak, 3x ni. Va o'rtada plus, endi cosinus 3x dan hosil olib, buni ko'paytiramiz, to'g'rimi? Cosinus 3x ning hosilasi nimaga teng? Mana ko'rib turibmizki, cosinus ning hosilasi minus sinus ga teng. Demak, minus sinus 3x bo'ladi. Endi murakkab funksiya bo'lganligi uchun bu cosinus 3x mana bu hosilaga ko'ra buning ichida turgan qiymatdan hosil olib ko'paytirib qo'yishimiz kerak, ya'ni ko'paytiramiz bunga 3x ning hosilasini. 3x ning hosilasi 3 ga teng, demak 3 yozib ketaveramiz. Mana shunga teng ekan. Va bunga ko'paytiramiz ikkinchisini, ya'ni x kvadratni. Plus endi mana bu oddiygina 2x ning hosilasi bilasizlar 2 ga teng, 1 ning hosilasi 0 ga teng. Shuning uchun yozib o'tirmaymiz. Demak mana shunga teng ekan hosila. Demak endi o'rniga pi taqsim 6 qo'yamiz. Demak 2 ko'paygan pi taqsim 6. Xo'p, pi taqsim 6 bo'lsa mana bu cosinus nima qoladi? Pi taqsim 6 3 bilan 3 qisqarib pi taqsim 2 ga aylanib qoladi. Cosinus pi taqsim 2 dan 0 ga teng. Demak ko'paygan 0 ekan mana bu yer. Plus mas minus ekan chunki mana bu minus oldiga chiqadi. Demak sinus bunda ham pi taqsim 2 bo'lib qoladi. Sinus pi taqsim 2 da 1 ga teng. Demak 1 ko'paygan 3 ko'paygan x kvadrat, ya'ni pi taqsim 6 ning kvadrati, ya'ni pi kvadrat taqsim 36 bo'lib qoladi. Xo'p, va plus 2. Demak, mana shunga teng ekan, mana bu tomon 0 bo'lib ketar ekan. Xo'p. Endi mana bu 3 bilan bu qisqarsa 12. Demak, 2 ni yozamiz dastlab 2 minus pi kvadrat taqsim 12 degan javob bo'lar ekan. Bunday deyilgan javob esa qaysi javobda keltirilgan endi? Hop, mana ko'rib turibmizki, Y javobda keltirilgan ekan. Lekin javobda bir narsa aytib o'tib ketdi. Javobida B javobni berib qo'ygan. Bu javobni yo javobida xato ketgan yoki bo'lmasa mana bu misolning qayerdadir minus yoki boshqasi qolib ketgan. Demak bu yerda mana shu holatda berilgan holatda bo'lsa mana shu y javob chiqadi. 33-uchinchi misolimizda y hop hosil olib turib y ana shu x ning o'rniga 1 taqsim 3 ni qo'yib hisoblar ekanmiz. Demak hosila y hosila tenglik.
Hop, mana bu izoz 3 ning o'zi qoladi bu yerda. Izozda 3. Hop, tashqarisi nima turdi ularda? -1. Demak, -1-ni qo'yib qo'yaylik. Bunga ham ko'paytirilgan. Izozda x ni nima deb yozish mumkin? X ning 1 taqsim 2-sining -1 deb yozib qo'yishimiz mumkin, to'g'rimi? Demak, plus. Demak, mana shundan hosila plus va ildiz ostida 3 ko'paygan izozda 2. Izozda x ni oddiygina mana bu formulasidan foydalanib ketaveramiz hosilasini. 1 taqsim 2 izozda x ga teng ekan-a. Xo'p, mana shunga teng ekan hozircha bu tenglik. Endi mana bu 1 taqsim izozda 3 ga teng. Mana buning hosilasi nimaga teng? Oldiga tushadi. -1 taqsim 2 ko'paytirilgan hosila hosilasiga bo'yicha -1 taqsim 2 ko'paytirilgan va darajasi nima bo'ladi? 1 ayriladi. Mana bundan -1 ketsa nima bo'ladi? -1 qo'ysam oldiga. Bunga 2 ko'paytirib -3 taqsim 2 bo'lib qoladi. -3 taqsim 2 degani nima degani? 1 taqsim, hop, ildiz ostida x ning kubi degani, to'g'rimi? Kubi. Mana shunga teng va plus mana bu tomon, ya'ni ildiz ostida 3 taqsim 2 ko'paygan. Hop, mana bu x ning o'rniga biroq qo'yib ketaveraylik, hosil olib bo'lingan kunga. Demak, ildiz ostida 1 taqsim ildiz ostida 3 bo'lib qoladi, chunki u 1 taqsim 3. Tenglik. Hop, mana shunga teng ekan hozircha. Demak, mana bu 3 bu yoqqa chiqib ketadi. Bu 3 suratga chiqib ketsa nima bo'ladi? Izdosti 3 ga izdosti 3, 3 bo'ladi. 3 taqsim 2 ekan, demak 3 taqsim 2. Hop, endi bu tomoniga e'tiborni qaratadigan bo'lsak, hop, minus oldiga chiqadi, chunki minusi bor. 1 taqsim 2 ildiz ostida 3. Mana bu nima? 1 taqsim ildiz ostida 3 ning kubi, ya'ni ko'paytirilgan 1 taqsim ildiz ostida 3 ning kubi. Hop, endi qaranglar, mana bu bilan mana buni bittasi qisqarsa, bu yerda 2 ta qoladimi, ya'ni 3 bo'lib chiqib ketadi. Suratga 3 chiqadi. Demak, 3 taqsim 2 yu, mana bu ham suratga 3 chiqqandan keyin marajdagi 3 taqsim 2 bo'ladi. 3 taqsim 2 dan 3 taqsim 2 ni ayirsak, 0 degan javob kelib chiqadi. Bunday deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Demak, 34-misolimizda ushbu funksiyaning hosilasini toping deyilyapti. Demak, mana shu funksiyaning hosilasini topadigan bo'lsak, demak, y hosila oldida -1 taqsim 3 kelaveradi. Hop, ko'paytirilgan. Oddiy holatda kosinusning hosilasi mana ko'rib turibmizki, -sinusga teng. Demak, yozamiz bu yerga. Xohlasak -sinus deb yozaylik yoki bo'lmasam oldida turgan ishorani plusga aylantirib qo'ya qolaylik uni minus deb o'tirmasdan. Chunki minus ta'sir qilganda mana bu plus bo'lib ketadi-da. Sinus qavs ichida 3 x plus pi taqsim 4 ga teng va ko'paytirilgan. Endi bu murakkab funksiya bo'lganligi uchun mana bu yeri. Unga ko'ra mana buni ko'paytirib hosila qo'yar ekanmiz, ya'ni bundan hosil olib ko'paytirar ekanmiz. Demak, buning hosilasi nimaga teng? Pi taqsim 4 niki 0 ga teng, chunki o'zgarmas son u 3x ning hosilasi 3 ga teng. Shunga teng ekan bu bilan bu qisqarib ketsa, natijada shunday ekanki, sinus qavsida 3x plus pi taqsim 4 ga teng ekan. Hop, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan. Demak, 35-misolimizda shuni hosilasini hisoblang deyilyapti. Demak, hosila teng 2 ning hosilasi bilasizlar 0 ga teng. 0 minus kosinus 2x ning, ya'ni kosinusning hosilasi mana ko'rib turibmizki, minus sinusga teng. Demak, mana bu minusni plusga aylantirib bo'ladi, sinus 2x bo'lib. Endi bu 2x murakkab funksiyaning hosilasi bo'lganligi uchun unga ko'ra mana 2x dan hosilani ko'paytirib qo'yishimiz kerak, ya'ni ko'paygan 2x ning hosilasi 2 ga teng. Demak, javob 2 ko'paygan sinus 2x degan javob bo'lar ekan. Xo'p, bunday deyilgan javob ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan. Demak, 36-misolimizda funksiyalardan qaysilarining hosilalari teng, ya'ni bir-biriga teng hosila chiqadi deyapti. Demak, y1 dan hosila oladigan bo'lsak, dastlab hosila tenglik. Hop, kosinus 3x bo'ladi. Bu yerda kvadrat bo'lganligi uchun bu yerda ham 2 oldiga tushadi-da, 2 oldiga tushadi. Darajasidan 1 ayrilib, kosinus 3x ning o'zi yoziladi bir marta va ko'paytirilgan. Endi bu murakkab funksiya-ku. Mana shuning ichida turgan kosinus 3x dan ham bir marta hosil olamiz. Kosinus 3x ning hosilasi kosinus 3x ning hosilasi nimaga teng?
kosinus 3x ning hosilasi. Bilasizlarki kosinus ning hosilasi minus sinusga teng, demak bu yerda ham minus sinus 3x ga teng ekan. Endi mana bu 3x murakkab funksiyaga aylantirganligi uchun kosinusni mana bunga ko'ra yana unga ko'paytiramiz 3 ni 3x ning hosilasini, ya'ni 3 ga teng u. Mana shunga teng ekan. Demak bunu oldiga chiqarsam, mana bunu oldiga chiqarsam 3 minus oldiga chiqsam minus 3 bo'lib chiqadi. Endi 2 ko'paygan sinus 3x kosinus 3x nimaga teng? Oddiy ilgariga trigonometriyada sinus 6x ga teng bo'lib qoladi, to'g'rimi? Sinus 2 alfani beradi. 6x ga teng. Demak mana shunga teng ekan hozircha y1imiz. Endi y2 dan hosil olamiz. Hop, y2 ning ham hosilasi quyidagicha. 2 oldiga tushadi bunda ham. Minus 2 ko'paygan darajadan 1 ayriladi. Sinus 3x bo'lib qoladi. Endi bu murakkab funksiya bo'lganligi uchun sinus 3x ning o'zidan ham hosilasini ko'paytiramiz bunga. Sinus 3x ning hosilasi nimaga teng? Kosinus 3x ga teng mana. Demak, kosinus 3x. Endi bu yerda kos mana bu 3x murakkab funksiyaga aylantirganligi uchun ko'paytiramiz bunga mana bu hosilaga ko'ra yana 3x ning hosilasini, ya'ni 3 ni. Mana shunga teng. Endi mana bu 2 sinus 3x kosinus 3x nimani beradi bizga? Kosinus sinus 6x ni beradi. Ya'ni chunki sinus 2 alfani beradi. Hop, shunda 3 oldiga chiqadi. Mana bu bilan minus 3 sinus 6x ekan. Demak, hozircha y1 y2 ga teng ekan, to'g'rimi? y1 y2 ga. Endi y1 y2 ga teng bo'lsa, y3 ni tekshiramiz. y3 tenglik hosila y3 dan. Hop, unga ko'ra mana ko'rib turibsizlarki, 2 ko'paygan sinusning hosilasi nimaga teng? Kosinusga teng. Kosinus 6x bo'lib qoldi mana. Hop, endi 6x murakkab funksiyaga aylantirganligi uchun mana bu hosilaga ko'ra bundan ham 6x dan hosilani ko'paytirib qo'yamiz. 6x ning hosilasi 6 ga teng. Demak, bu 6 kere 2 12 ko'paygan kosinus 6x. Demak, mana bulardan tubdan farq qiladi bu, to'g'rimi? Demak, bularga teng bo'la olmas ekan. Demak, javob y1 ning hosilasi teng bo'ladi y2 ning hosilasiga degan javob bo'ladi. Xo'p, bunday deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak 37-misolimizda funksiyaning hosilasini toping deyilyapti. Demak, mana shundan hosil oladigan bo'lsak, y hosila tenglik. Hop, oddiygina holatda y ning darajasidagi hosila mana bunga teng edi. Demak, birinchi oddiy holatda aksini yozib olamiz, ya'ni y ning darajasida minus x kvadrat deb. Endi minus x kvadrat uni murakkab funksiyaga aylantirganligi uchun mana bu hosilaga ko'ra unga ko'paytiramiz minus x kvadratning hosilasini. X kvadrat hosila. Mana shuni va plus endi bunisiga o'tamiz. Natural logarifmning oddiy holatdagi hosilasi mana 1 taqsim x ga teng, demak yozamiz bu yerda ham 1 taqsim x ning o'rnida bu yerda sin 2x kelyapti. Demak sin 2x ni yozamiz. Hop, endi sin 2x kelyapti x ning o'rnida. Demak bu murakkab funksiya. Demak mana buningga ko'ra unga ko'paytirar ekanmiz sin 2x ning hosilasini. Sin 2x ning hosilasi kosinus 2x ga teng. Endi mana bu 2x ning o'zi ham murakkab funksiyaga aylantiryapti sin 2x ni, sinusni. Demak, bunga yana ko'paytirar ekanmiz 2x dan hosil olib. Ya'ni 2x ning hosilasi 2 ga teng. Xo'p, endi mana bunga o'tsak, buning hosilasi 0 ga teng, demak yozib o'tirmaymiz. Tenglik. Xo'p, hozir mana bundan hosil olamiz, to'g'rimi? Mana bundan hosil oladigan bo'lsak, xo'p, mana bu minus yoziladi. Minus 2 oldiga tushadi, bilasizlar. Darajasidan 1 ayriladi. Shunda x ga aylanib qoladi. Demak, bunga ko'paygan y ning darajasida minus x kvadrat plus buniki nima bo'ladi? Bu tepasiga chiqadi-da kosinus 2x taqsim sin 2x bu nimani beradi? K tanginusni beradi. Mana bu 2 oldiga chiqsa 2 ko'paygan k tanginus 2x degan javob bo'lib qolar ekan. Mana shunday ko'rinishda yechim kelib chiqar ekan. Hop, mana ko'rib turibsizlarki, D javobda 2x, y ning darajasi minus x kvadrat plus 2 ga tangiz 2x degan javob turibdi. D javob bo'lar ekan, demak. Hop, mana shuni hosilasini hisoblab, pi taqsim 8 o'rniga qo'yib hisoblang deyilyapti. Hop, mana bunga e'tiborni qaratib ham o'tirmang, chunki bu o'zgarmas son. Demak, buni hosilasi 0 bo'lib ketadi. Demak, asosiy e'tiborni mana bunga qaratamiz. Y ning hosilasi tenglik. Demak, bundan hosil oladigan bo'lsak, oldida minus minusligacha turadi. Kosinus mahrajda bo'lganligi uchun men mana bunday ko'rinishda yozib olaman. Kosinus 2x ning, hop, minus
birinchisi deyman da va buning hosilasi deb qo'yaman. Endi hosilaga ko'ra, hosilaning shartiga ko'ra minus oldiga tushadi, darajasi, to'g'rimi? Mana bu minus bilan plusga aylanib ketadi va darajadan bir ayrilib o'z yozilardi, ya'ni to'g'rimi? Chunki misolchi x kvadrat bo'ladigan bo'lsa x x oldiga tushardi-da, darajasidan bir ayrilib yozib qo'yilardi. Mana shunday. Demak, biz ham bu yerda shunday qilamiz. Ya'ni oldiga tushdi, mana minus bilan yo'qolib ketdi va darajasidan bir ayrilib o'zini yozib qo'yamiz. Shunda kosinus 2x ning nechinchi darajasi bo'lib qoladi? Minus 1 dan minus 1 ketsa, minus 2-chi darajasi bo'lib qoladi. Xo'p, endi bu murakkab funksiya bo'lganligi uchun buning ichidan ham hosil olib ko'paytirib qo'yamiz mana bu hosilaga ko'ra. Demak, ko'paytiramiz, buning ichidagidan hosil olib, ya'ni kosinus 2x dan hosil olsak, minus sinus 2x ga teng. Endi mana shu 2x ning o'zi ham kosinusni murakkab funksiyaga aylantiryapti. Demak, bunga ham ko'paytirib 2x dan hosil olib qo'yamiz. 2x ning hosilasi 2 ga teng. Demak, mana shunga teng ekan yechim. Endi bu yerda nima qilamiz? X larning o'rniga pi taqsim 8 qo'ysak, mana bu 2 lar uni pi taqsim 4 ga aylantiradi. Kosinus pi taqsim 4 da ham, sinus ham izohsi 2 taqsim 2 ga teng. Mana bu minus kosinusni mahrajga tushiradi. 1 taqsim. Demak, izohsi 2 taqsim 2 ning kvadrati bu 2 taqsim 4 degani. Hop, mana bu minus oldiga chiqdi. Mana bu minus. Sinus ham izohsi 2 taqsim 2 ga teng. Va ko'paytirilgan 2 tenglik. Mana bu 2 bilan bu qisqarib ketdi. Hop, mana bu bilan bu qisqartib bu yerda 2 qoladi. Bu 2 suratga chiqib ketdi va mana bu minus bilan minus 2 izohida 2 degan javob bo'lib qolar ekan. Xo'p, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, D javobda keltirilgan. 39-misolimizda mana shuni hosilasini hisoblang deyilyapti. Demak, mana bundan hosil olishimiz kerak ekan dastlab. f(x) funksiya hosila tenglik. Hop, 2 izohi 3 o'zi kelaveradi. Kosinus ning hosilasi nimaga teng? Mana minus sinusga teng. Demak, minus sinus 4x yozamiz. Endi 4x kosinusni murakkab funksiyaga aylantirganligi uchun mana bu hosilaga ko'ra, ya'ni murakkab funksiyaning hosilasiga ko'ra 4x dan ham hosil olib ko'paytirib qo'yarkanmiz. Ko'paytiramiz bunga 4x ning hosilasi, ya'ni 4 ga teng 4x ning hosilasi. Mana shunga teng. Endi tenglik. Bu 4 bunga ko'paysa, mana bu minus oldiga chiqsa, minus 8 ildiz ostida 3. Xo'p, mana bu nimaga teng? Sinus pi ning o'rniga mana bu x ning o'rniga pi taqsim 6 qo'ysam, 6 bilan 4 2 ga qisqarsa 2 pi taqsim 3 ga teng-a. Xo'p, endi 2 pi taqsim 3 degani necha grad degani? Pi ni 183 ga bo'lsak 60, 2 ga ko'paytirsak 120 grad ekan. Sinus 120 gradda izohi 3 taqsim 2 ga teng. Demak, yozamiz minus 8 izohida 3 ildiz ostida 3 taqsim 2 ni. Demak, mana bu bilan bu qisqarsa 4 ga teng. Ildizosti 3, ildizosti 3 ga ko'paysa 3 ga teng. Buni 4 ga ko'paytsak 12 ga teng va mana bu minus bilan minus 12 ga teng. Xo'p, bunday deyilgan javob mana A javobda keltirilgan. Xo'p, bu misolimizda agar deyapti, mana shu funksiya berilgan bo'lsa, undan hosil olib x ning o'rniga pi taqsim 12 ni qo'yib hisoblashimiz kerak bo'lar ekan. Endi hosil olamiz albatta. Xo'p, endi qaranglar, hosila olganimizda bilasizlarki, darajasi oldiga tushardi. Ya'ni mana qisqacha tushuntirib qo'yaman. Misolchi x kvadrat berilgan bizga, bundan hosil olishimiz kerak. Hosil olsak 2 oldiga tushardi. To'g'rimi? Ko'paytirilib x ni o'zini yozardik-da, mana buni darajasidan bir ayrilib qo'yardi, ya'ni birinchi daraja bo'lib qoladi. Mana shunday holatda qolib ketardi. Endi bu yerda ham xuddi ana shu usul qo'llanadi. 2 oldiga tushadi, ya'ni tenglik 2 ko'paytirilgan o'zi yoziladi, ya'ni sinus 3x va darajasidan bir ayirsak 1 qoladi, yozish shart emas uni. Endi bu sinus 3x x bilan bir xil emas-ku bu. To'g'rimi? Chunki bu murakkab funksiya hisoblanadi. Murakkab funksiya bo'lganligi uchun mana bu unga ko'ra mana ko'paytirib qo'yarkanmiz bunga mana shu sinus 3x ning ham hosilasini. Sinus 3x ning hosilasi nimaga teng? Kosinus 3x ga teng. Endi sinus 3x ni o'zini ham 3x murakkab funksiyaga aylantiryapti. Yana bunga ko'paytirib qo'yarkanmiz 3x ning hosilasini, ya'ni 3 ni. Mana shunga teng ekan. Endi qo'yib nima qilamiz? Pi taqsim 12 ni hisoblaymiz. Xo'p, qaranglar, mana bu yergacha bo'lgan nimani beryapti bizga? Sinus 2 alfani beryapti, to'g'rimi? Demak, sinus 2 alfani berayotgan bo'lsa, sinus 2 ni ko'paytirsak mana buning o'rniga 6x ga teng va ko'paygan 3. Xo'p, pi taqsim
2 ne? Mana bu x'nin o'rniga pi taqsim 12 qo'ysam 6 bilan qisqarib pi taqsim 2 bo'lib qoladi. Sinus 90 gradusda 1 ga teng 1 ni 3 ga ko'paytirsak 3 degan javob bo'ladi. Bunday deyilgan javob esa mana B javobda keltirilgan.